Hozir men bitta kofe ichib o'tirdim, bir yosh katta karis kelib, "Koreyada nima ish qilasan?" deyapti. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman desam, o'zini bir voqeasini gapirib berdi. Endi shunaqa ta'sirlik. Bir paytlar deydi, bir do'stim bilan sherikchilik biznes boshladik. Biznesimiz zo'r o'sib ketgandan keyin 2-3 yildan keyin men eshik orqasida bo'lib qoldim. Men aybdor bo'lib qoldim. Keyin boshqa bizneslarga ham harakat qildim. 2-3 ta biznesda o'tdi ham deydi. Yana meni yomonga chiqarishib, yana eshik orqamdan yopildi. Uyda o'tirib qoldim. Kimga murojaat qilmasam hech kim men bilan ishlamayapti. Shunchalik yomon odamman deb deydi. Dunyo torlashib qoldi. Qarzga botib ketdim. Juda qiynaldim deydi. Eng katta sinov shu bo'lsa kelib turgan paytimda deydi, ayolimdan, oilamdan yomon xabar kelib deydi, oilam bilan ajrashdim deydi. Endi bu o'tib tushdi. Juda ham ko'zimga dunyo qorong'ilashdi deb yotib qoldim deydi. Kechqurun deydi, sog'ligimda muammo chiqib больницаga tushdim. Ana u boyagi hammasi bir tiyin bo'ldi deydi. Sog'ligim shuncha azob berdi, qiynadi deydi. Dunyo ko'zimga haqiqatan ham qorong'ilashdi. Agar shunaqa holatga tushib qolsang, bu endi oxiri hayotda deb o'ylamagin. Bundan 5 battar sinovlar ham bo'lishi mumkin. Bugun men bir necha million dollarlik kompaniyaning rahbariman deb qo'l berib xayrlashib ketdi.